Mohira Alisa'nın o'rnini bosa oladı mı? O'zbek tilidagi ilk suhbatdosh. Laboratoriya yetishmayotgan maktablar uchun yaratilgan 3D laboratoriya kimning ixtirosi? Karmana tumanidagi dasturchi yoshlarning oylik daromadlari qancha? Bugun markaziy studiyada batafsil. Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqea hodisalarga batafsil to'xtalamiz hozir. Assalomu alaykum. Hilola, bo'ldimi Navroz kayfiyatidan chiqib ketdingizmi yoki hali bir oy yana bayram kayfiyatida? Yo'q, hali sumalak tugamadi. Sumalak tugagunga qadar bizda Navroz bo'ladi endi. To'g'ri, mayli, kayfiyat har doim bayramona bo'lgani yaxshi. Bunga arzirli sabablar ko'payaversin. Albatta. Endi qorni ham sog'inib qolishi mumkin-da odam bahor oylarida ham. Buning uchun tog'li hududlardagi kurort zonalarga borish foydadan xoli emas. Qorda Navruz bayrami nishonlandi va bu qanday bo'ldi ekan, o'zimga ham qiziq. Ayni paytda Bo'stonliq tumanining eng yuqori cho'qqilaridan biridamiz. Aniqroq yer sathidan 3000 metr balandlikdamiz. Va aynan Bo'stonliq tumanining o'ziga bir yilda mahalliy va xorijiy sayyohlarimizning 10 millioni tashrif buyuradi va mana shu yerda tabiatdan bahramand bo'lishadi. Yuqori cho'qqida tog'ning toza havosidan bahra olib pishgan sumalak, milliy kuy qo'shiqlar, o'zbekona laparlar va o'yinlar. Xullas, bularning barchasi mehmonlar chinakam bayram atmosferasini his qilish uchun tashkil qilingan. Sirdaryo viloyatidan tashrif buyurdik. Kayfiyatlarimiz a'lo darajada. Sizning kayfiyatlaringiz qanaqa? Yaxshi. Yoqdimi? Tog'da bayram nishonlash boshqa bo'lsa kerak, ayniqsa Navro'zda. Men o'zi Qoraqalpog'istondan kelganman bu yoqqa, 54-chi maktabda jumis sevatirman. Ha, meni Qoraqalpoq xalqinda, O'zbekiston xalqinda Navro'z bayrami bilan qutlayman. Ha, mening shaharaqlarimda og'iz birchilik, totuvlik, qut baraket tilayman. Hammangizni yil davomida mana shunday Navro'ziy kayfiyat bir umrga tark etmasin. Mana shu tashkilotchilarga, tuman hokimiga alohida kattakon rahmatimizni aytib qolamiz. Sumalak saylida ishtirok etdik. Ustozlarimiz laparlari bilan, o'quvchilarimiz chiroyli raqslari bilan namoyish etishdi. Bizaga ko'rsatib berasizlarmi? Yaxshi yaxshi anaqalarni? Ha, laparlarimiz bor. Xohlasangiz aytib beramiz. Qani, boshlaysiz. Aman yor, belingni boylasang-chi, aman yor. Aman yor, oynasang-chi, aman yor. Belingni boylasang-chi, aman yor. Bo'zgacha Navro'z ayyomini tog'da nishonlayotganlar orasida faqat mahalliy emas, balki xorijiy mehmonlar ham bor. Shu Alek Vizirid, men birinchi marta kelishim. Bu tog'ga juda hammasi go'zal va chiroyli. Tabiat bunaqa go'zal deb o'ylamagandim. Hammasi biz o'ylagandek go'zal. Toshkent viloyat hokimligi matbuot xizmati xodimining aytishicha, yildan yilga mehmonlar soni ortib bormoqda va kelganlarga ham yaxshi sharoitlar yaratilmoqda. Tashrif buyuruvchilar tozalikka ahamiyatli bo'lishsa, tabiat hozirgidan da go'zallashib boraveradi. Tuni kun ishlaydigan oshxonalar bor bu yerda, gastronomik turizm rivojlangan, sayyohlar doim oqib keladi bu yerga. Bo'stonliq tumanida bir kun, bir kecha kunduzda 120 tonna chiqindilar yig'ishtirib olinadi. Kelayotgan sayyoh o'zi bilan olib keladigan mahsulotlarni olib ketsa, bu ancha o'tchaladi. Bu ancha borga tabiatga bo'lgan hurmat ham bo'ladi. Bu endi bu o'zimizning yurtimiz, o'zimizning tabiatimiz, o'zimizning vatanimiz. Yo'llar sifatini yaxshilash va yo'llar ta'miri paytida ishlarni nazorat qilish haqida avvalgi dasturlarimizda ham juda ko'p gapirganmiz. Viloyatlar aro qatnovchi yo'llarda ham muammolar yo'q emas. Va ana shunaqa o'ydim chuqurlardan charchagan paytda shaxsan o'zim viloyatga borsam, telefonda Alisa bilan gaplashib ketaman. Umuman men tilimsiz Alisa bilan gaplashishimga to'g'ri kelar ekan, sababi men yurgan yo'llar doim chuqur bo'ladi. Va endi u bilan ruscha muloqot qilish kerak. O'zbek segmentiga xuddi shunaqa Alisa singari yordamchilar kerak bo'layotgandi. Ya'ni siz aytayotgan Alisaning o'zbekcha varianti tayyorlandi va uning ismi Mohira. Sizning uyingizda xaladilnik nima borligini aytsangiz bo'ladi va shundan nima ovqat tayyorlasa bo'lishligini bilsangiz aytsangiz bo'ladi. Ovqat tayyorlashda ham sizga ko'mak bera oladigan ilova. Ko'pchilikka tanish bo'lgan Alisaning o'zbekcha varianti. O'zbek Voice jamoasi tomonidan 3 yildan beri tayyorlanadigan dastur o'zbek tilida gaplashsa bo'ladigan birinchi sun'iy intellekt bo'ladi. Sun'iy intellekt haqida ma'lumot ber. Bu mashinalar, ayniqsa kompyuter tizimlari tomonidan inson aqliy jarayonlarini simulyatsiya qilish. Guvohi bo'lganingizdek, o'zbek tilida gapiradigan ilovaning nomi ham sof o'zbekcha qo'yilgan. Nima uchun chet elda Siri, Alisa, Marusya degani bor?
Bunun için bunaqa isimler tanlangan deganimizda bular eng noyob, eng kam ishlatiladigan, lekin shu bilan birga o'sha tilga begona bo'lmagan ismlar ekan. Agar biz sun'iy intellektni Aziza deb nomlasak, Azizalar juda ham ko'p. O'zim singlim ham Aziza masalan. Bu degani ertaga siz Aziza deganingizda telefoningiz yoqilib ketaveradi. Shuning uchun biz noyobroq ism tanladik, Mohira bu ayol kishi uchun va Mohir ikkita ovoz alohida yozib borilyapti, ikkita diktor tomonidan. Shuning uchun ikkita ismga javob beradigan qildik sun'iy intellektni. Hozirga qadar yarim tayyor ilova ichiga joylangan 300 mingdan ortiq ma'lumotni yig'ish oson bo'lmayapti mutaxassislar uchun. Ammo odamlarning savoliga to'g'ri javob bera oladigan dastur to'liq tayyor bo'lib, ommaga taqdim etilishi uchun yana 2 oylar kompyuter oldida o'tirilishi kerak. Xohlagan mavzuingizda gaplashishingiz mumkin. Xohlagan mavzuingizda emas, aldadim. Cheklovlar bor, cheklovlar o'zimiz o'rnatib qo'yganmiz. Madaniyatimizga to'g'ri kelmaydigan narsalarni gaplashishni man etib qo'yganmiz. Muammoingiz bor, yechim topishlik uchun savol bo'lish kerak. Mohiraga kirasiz, o'zingiz so'zingizni aytasiz, u sizni tushunadi, tushunmasa savol beradi, tushunib turib shu savolingizga javob beradi. Mohiraning yana bir yangilik tomoni unga o'zbek tilidagi istalgan shevada gapirsangiz tushuna oladi. Faqat ilovaning bu qulayligidan yil oxiriga borib tayyor bo'lganidan keyingina foydalanish mumkin. O'zbek tili uzun raqamlashdi. Men raqamlashdi deb 100% aytaman. Dunyoning tarixida qoladi o'zbek tili. Mutaxassislarning aytishicha ilova hali ommaga taqdim etilmadi, biroq dasturni hoziroq sinab ko'rishga qiziquvchilar bo'lsa, Telegramdagi Mohir A botidan foydalanib turishlari mumkin. Umidbek Sulaymonov, Asilbek Olimov, Markaziy studiya uchun maxsus. IT, ya'ni informatsion texnologiyalar sohasidagi ishlanmalarni ko'paytirish uchun e'tibor qaratilsa, natijalar ko'p kuttirmasligiga guvoh bo'layapmiz. Jizzax viloyatining G'allorol tumanidagi holat so'zimiz isboti. Xorijda tahsil oladigan talabalardan biri ana shu viloyatda 3D laboratoriyasi loyihasini ishlab chiqdi va laboratoriya yetishmaydigan maktablarda ana shu 3D laboratoriyasidan foydalanish mumkin bo'ladi. Bugungi kunda Jizzax viloyatida 555 ta maktab mavjud bo'lib, ularning 14%ida fizika fani laboratoriya xonasi mavjud emas. 13%ida esa laboratoriya jihozlari yetishmaydi. 19 yoshli Fazliddin Ergashev yaratayotgan yangi loyiha maktablarda laboratoriya mashg'ulotlari o'tkazilishini yangi bosqichiga olib chiqadi. U 1,5 yildan buyon 3D virtual laboratoriya loyihasini yaratish ustida ish olib bormoqda. Loyiha qiymati 1 milliard so'm. Agar ushbu loyiha amaliyotga tatbiq etilsa, bir maktab uchun 25 dona VR ko'zoynaklari bo'lgan to'plam 40 million so'mga tushadi. Asosiy qulayliklari tuganmas resurs, ya'ni bizlar laboratoriyada nimalarnidir foydalansak, u tugab qoladi. U yana olib keltirish kerak, ortiqcha xarajat ketadi. Bizning bu loyihamiz bilan hech qanaqa xarajat ketmaydi. Bu loyihamiz amalga oshirilgandan so'ng, xohlagan inson, ya'ni o'quvchi darsdan bo'sh vaqtida bemalol laboratoriya sharoitiga kirib o'zi amaliyotda sinab ko'rishi mumkin. Ayni paytda loyiha prototipi yaratilmoqda. Universitetning yana bir iqtidorli talabasi frilanserlar hamda ish beruvchilarni bir platformada birlashtiruvchi loyiha yaratdi. Ikki tomon ham shaxsiy kabinetga ma'lumotlarni kiritadi. Eng asosiysi bugungi kunda ko'p kuzatilayotgan ish haqi borasidagi muammolarga chek qo'yiladi. Biz vaqtinchalikka ikkita tomonda ishonch bo'lish uchun vaqtinchalik muddatga pulni o'zimizda saqlab turish variantini, ya'ni 50% muddat 50% miqdorda pulni o'zimizda saqlab tura olamiz. Uni hisob raqamiga borib yetmaydi, lekin undan chiqib ketadi. Ikkalasiga bir-biriga moliyaviy tomondan ishonch bog'lanadi. Qachonki ish vazifasi bajarildi, demak u bajarilgandan keyin o'zining bahosini beradi dedik. Bahosini bergan vaqtda biz pulni o'tkazib beramiz ularga, ya'ni frilanserga. Bu loyihamiz umumiy summasi 80 million so'mni tashkil qiladi. Agar moliyalashtirilgan taqdirda bu loyihamiz 3,5-4 oy vaqt davomida tayyor bo'ladi. Platformaning boshqalardan bir nechta afzalliklari bor. Jumladan, platforma 3 tilda bo'ladi. Ikki tomon vakillarini onlayn va offlayn bog'lab beradi. Bundan tashqari baholash imkoniyati ham bo'ladi. Madina Ahmedova, Hamid Sharapov, Jizzax viloyati. Maktablarda zamonaviy texnologiyalardan foydalanib, ta'lim sifatini oshirish barobarida o'quvchilarni vatan tayanchi deb e'lon qilish jarayonlari ham davom etyapti. Paxtaobod tumanidagi 21-chi davlat ixtisoslashtirilgan maktab-internatida 20 nafar namunali o'quvchilarga vatan tayanchi ko'krak nishoni va sertifikatlar topshirildi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi vatan tayanchi bolalar va o'smirlar harbiy vatanparvarlik harakati rahbari, viloyat mudofaa ishlari boshqarmasi boshlig'i va bir qator soha vakillari ishtirok etdilar. Ko'krak nishoni qadalgandan keyin uning mas'uliyati qanday bo'lishini uni taqqanlar yaxshi biladi. Va iste'dodli yoshlarni kashf etish maqsadida tashkil etilgan yana bir loyiha haqida gapirishimiz kerak. Hilola, uni siz miriqib tomosha qilyapsiz, bunga ishonaman. Xon Saroy Music.
Uning 3-chi mavsumi tasvirga olindi va muxbirimiz u yerdagi jarayonlar juda ham qiziq deyapti bizga. 30 talidan 10 tali chiqib ketganda juda ham yig'ladik. Zo'r-zo'rlar tanlab olingan. Ey, ulardan kam ham emas, ko'p ham emas. Hay bir xil hayajonimiz ham bir xil ikkalamiz hammamizni. Albatta kuchlisi o'tish kerak. Xon Saroy Music ijtimoiy tarmoqlarda eng ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan musiqiy loyiha. Ushbu dasturga 2000 ga yaqin yosh ijodkorlar qatnashga muvaffaq bo'lishgan. Ammo 2-chi bosqichda ulardan faqatgina 30 nafari tanlab olingan. Yosh chegarasi belgilanmagan ushbu ko'rsatuvda Qoraqalpog'istonlik 15 yoshli Zarima ham qatnashib, Imagine Dragonning Believer taronasi bilan chiqish qilib, hay'at a'zolarini lol qoldirdi. Ammo keyingi bosqichdagi ishtiroki oldidan qo'rquvi borligini yashirmadi. Menda ham kuchli bor, mutetg'inlar ham bor, например, men qasimda Orazbek kuchli, Miyasar kuchli, Noila kuchli, Gulyora kuchli, почти hammasi kuchli. Qalaman deb o'ylayman, biroq baribir anday qalmam mumkin degan o'y bo'ladi. Loyiha mobaynida xayrlashish albatta og'ir, chunki biz bir necha oydan beri birganmiz. Loyihani ma'lum bir bosqichda tark etayotgan ishtirokchilarga har doim aytib o'taman. Bu loyihadan hozir chiqib ketding degani bu umuman barcha eshiklar yopildi degani emas, ayniqsa bizning eshiklarimiz har doim ochiq. Aytish joiz, ishtirokchilarning har biri kuchli iste'dod egalaridir. Ularning orasida ko'plab loyihalar g'olibligini qo'lga kiritgan Jasur Xaybullayev ham bor. U odatda estrada yo'nalishida ijod qilgan bo'lsa-da, ushbu loyihada rok yo'nalishida qo'shiq qo'yiladi. Oson bo'lmadi bu qo'shiqni avval o'zimga singdirish, ko'proq o'zbek estradasini ijro qilganim uchun. Mana shu bir yana bir yangilik bo'ldi. San'atkor har sohadan bo'lish kerak deganlarda shu proyekt menga boshqa sohalarni rivojlantirishga ancha hissa qo'shdi. Xonsaroy Music musiqiy loyihasida yurtimizning turli hududlaridan respublika bosqichi uchun tanlab olingan kuchli 30 nafar ishtirokchidan 20 tasi qolgan. Bugun esa 3-chi bosqichda ulardan 10 nafari saralab olinadi. Ammo dasturning oxirgi nuqtalariga kelib, loyiha rahbari Alisher Uzoqov odatdagidek muxlislarni hayratga solib, ishtirokchilarning 12-tasiga keyingi bosqich yo'llanmasini tuhfa etdi. Dildora Hakimova, Hojakbar Ibadullayev, Hojakbar Bahodirov, Markaziy studiya uchun maxsus. Yuqorida informatsion texnologiyalar sohasiga berilayotgan e'tibor va natijalar haqida gapirdik va so'zimiz isbot sifatida 1 million dasturchi loyihasi va loyihadan keyingi natijalar haqida ma'lumot berishimiz kerak. Ayni paytga qadar 500 mingdan ortiq yigit-qizlar ushbu dastur doirasida o'qishdi. Navoiy viloyatining Karmana tumanida esa ana shu loyihada ishtirok etib, hozir oyiga 1000 AQSh dollari miqdorida daromad topayotganlar bor. Navoiy viloyati Karmana tumanidagi umumta'lim maktabida bugungi kunda 2000 ga yaqin o'quvchilar tahsil oladi. Asosan axborot texnologiyalariga ixtisoslashtirilgan dargohda 150 nafarga yaqin malakali o'qituvchilar saboq berib kelmoqda. Respublika miqyosida eng namunali maktablar ro'yxatidan o'rin olgan ushbu maskanda xorijiy tillarni mukammal o'zlashtirish va kasbga yo'naltirish borasida ham samarali ishlar amalda. Shu bois ham o'quvchilarning yutuqlari bisyor. Fransuzning talaffuzi, undagi so'zlamang ham juda ham yoqadi va shu fransuz to'garagi maktabda tashkil etilganligi mana o'sha orzularimni amalga oshirishga juda ham yaxshi turtki bo'ldi. Men chunki kelajakda Fransiyaga sayohat qilmoqchiman. Ozodbek Egamov endigina 9 sinfda tahsil olmoqda, ammo uning bir oylik daromadi ko'pchilikni hayratlantiradi. Shunchaki onlayn birja bozorini mukammal o'zlashtirgan qahramonimiz uchun 1000 AQSh dollari o'rtacha oylik maoshga aylangan. O'zim qiziqishim tufayli 8 oydan beri shu narsa bilan shug'ullanib kelaman. Vaqtida polni o'qituvchilarimiz bilan birga ishlab o'rgatishgan. Kelajakda endi bironta uchim sentr ochib, shu narsani O'zbekistonda kuchaytirmoqchimiz. Bu kabi zamonaviy kasblarga yo'naltirilgan maktablar kelajak avlodning intellektual salohiyatini oshirishga, jahon yoshlari bilan teng-ma-teng ravishda bellasha oladigan kadrlarni tayyorlashga xizmat qiladi. Azizabdurasulla Shahobiddin Sayfiddinov Navoiydan tayyorlandi. Qo'lga 1-2 so'm mablag' tushganda, ayniqsa shu Ramazon oyida sahobat peshalar qatoriga qo'shilib, xayriya ishlarida faol bo'lishga chaqiriladi ko'pchilik. Va navbatdagi reportaj ham shu mazmunda taqdim etilyapti. 3 yoshidan beri tutqanoq kasalligidan aziyat chekib kelayotgan qiz bugungi kunda 14 ga kirdi. Uning 11 oylik singlisi ham aynan shu dardga chalingan va bir oilaga 2 ta farzandni davolash qiyin kechyapti.
Sevaropa bir vaqtning o'zida 2 nafar bemor qiziga e'tibor berish kerak. To'ng'ich qiziga 3 yoshda tutqanoq kasalligi tashxisi qo'yilgandi. Oradan 11 yil o'tgan bo'lsa-da, hali ham farzandi sog'aygan yo'q. Oysining so'zlariga ko'ra, qizaloqi bir kunning o'zida 7 yoki 8 martagacha hushini yo'qotib, o'ziga kelgunicha ko'p azob chekadi. Sizlardan qaysi bir qizimga yordam so'rash deyapman. Ikkita qizimni ham sog'ligi kerakligi ahvoli og'irlashib ketyapti. Katta qizimni Sevaropa kichkina qizining sog'ligidan ham xavotirda. Shifokorlar esa 11 oylik chaqaloqda miya falajining belgilar kuzatilayotganini aytishgan va hozir bemor qizaloq ularning nazoratida turadi. Hozir kunda bu kichkina qizim ham shunaqa kasallik aniqlandi. Bunda ham buyam sidirga beryapti. 4 oydan beri to'xtal sidirga beradi. Ikkita qizimga bir kunlik 300 minglik dori ichkizamiz. Sidirgisiga, lekin sidirgisi hech ketmayapti. Katta qizimni ham kimdan-kimga ahvoli og'irlashib ketyapti. Farzandlarining dardini har soniya his qilib, mayus ko'zlariga termulib kun o'tkazayotgan onaizor shuning uchun ham bugun saxovat pensha insonlardan yordam so'rab murojaat yo'llagan. Hunarli kishi xor bo'lmas degan maqol maktablarida rosa ko'p o'rgatilgan. Lekin qo'lga hunar o'rgatish uchun biror bir uskunasi bo'lmagan maktablar yetarlicha edi. Hozir tashabbus shunday bo'layapti. Maktabning 10-11 sinfida yo o'qishga kirish kerak o'quvchi yoki hunarli bo'lib maktabdan chiqib ketish kerak. Bo'lmasam tizim ishlamayotgan bo'ladi. Va bu borada qo'l mehnati bilan shug'ullanadigan oilalar ham yaxshi namuna bo'lishi mumkin va Samarqand viloyatida ana shunday oila bor. Ular qo'l mehnati orqali mahsulotlarni ishlab chiqarib, hatto chet elga ham eksport qilishadi. Bundan 3 yil oldin o'zbek hunarmandchiligini yo'lga qo'ygan oila a'zolarining faoliyati borgan sari kengaymoqda. Nafaqat respublikamiz, balki Amerikaga ham eksport bo'layotgan mana shunday ko'rpa hamda ko'rpachalar 4 ta jarayondan o'tkaziladi va biz ayni vaqtda paxtani savalash jarayonida qatnashib turibmiz. Paxtalar yaxshilab savalangandan so'ng ular Turkiyadan keltiriladigan matolarga solinadi hamda qavish uchun yuboriladi. Har bir o'zbek xonadonining bezagi hisob lengan ko'rpachalarni tayyorlash ham anchagina mashaqqat talab etadi. Qo'lga qadalgan ignalar, almashtirilgan har bir angishvona hunarmandni yanada epchil va ishining ustasi qilib boraveradi. Ana shu hunarmandlar oilasi ham ilk ishini chopon tikishdan boshlaydi. Pandemiya davrida ishsiz, qiynalib qolgan mahalladoshlarga hunar o'rgatib, ish bilan ta'minlagan oilaning daromadi yaxshigina. 7 yoshimdan beri birinchi viyak tikkanman, keyin bel bog'la tikkanman, keyin kashta tikkanman, keyin turmushga chiqib, ballarim katta bo'lib nima bo'lgandan keyin chopon tikishga o'tganman. Bir ishni hamma ham qilishi mumkin, lekin sifatga bog'liq. Ishchilarimizga ham, mana bu tikuvchilarimizga ham birinchi o'rinni biz sifatga qo'yamiz. Shu uchun bozorimiz chaqqon, ko'rpachalarimizga, mahsulotlarimizga bo'lgan ehtiyoj katta. Yulduz Usmonovaga, keyin Botir Qodirovga, keyin yana aktyorlarga qilib berdik. Amerikadan tashqari Izroil, Shvetsiya hamda Rossiya davlatlariga ham eksport qilinayotgan ko'rpacha va yostiqlarning narxi 450 ming so'mdan boshlab 1 million so'mgacha baholanadi. Urgutning sifatliligi bilan mashhur ko'rpachalari dovrug'ini eshitgan shou-biznes vakillari ham ularning mahsulotlaridan xarid qilishadi. Hozirda 50 ga yaqin ish o'rni yaratgan oilaviy hunarmandlar Amerikada ham yaqin kunlarda filial ochishni maqsad qilgan. Nozima Karimova, Shahboz Samatov, Samarqanddan. Dasturimizni reklama huquqi asosida tayyorlangan lavha bilan davom ettiramiz va u Toshkentda o'tkazilgan Digital Marketing Forumi bilan bog'liq. Ilk marotaba xalqaro Toshkent Digital Marketing Forum 2023 o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi hamda O'zbekiston Marketing Assotsiatsiyasi hamkorligida tashkil etilgan forumning bosh hamkori Anor Bank bo'ldi. Forumning asosiy maqsadlari raqamli xizmatlar sohasida raqobatni rivojlantirish, bozorning barcha ishtirokchilarga teng imkoniyatlar yaratish va tadbirkorlarning o'z biznesini rivojlantirishga yordam beradigan samarali vositalardan xabardorligini oshirishdan iborat. Hamkor sifatida qatnashimizdan ham asosiy ko'zlangan maqsadimiz bu toifadagi digital raqamlashtirilgan forumlar qanchalik ko'p bo'lsa, iste'molchilarning
moliya savodxonligi, raqamlashtirish sohasidagi savodxonligi oshadi. 2 yil ichida Anorbank kompaniyalar va firmalar hamda jismoniy shaxslar orasida kuchli mijozlar bazasini yaratishga muvaffaq bo'ldi. Anorbank mamlakatimizda birinchilardan bo'lib onlayn mikrokreditni hamda onlayn karta yoki kredit olish imkonini beruvchi masofaviy identifikatsiyasini joriy qildi. Forumning birinchi kunida 20 nafar ekspert digital marketing yo'nalishida loyihalarni taqdim etdi. Ijtimoiy tarmoqlar bo'yicha blogerlarning orasida ijodiy yutuqlar bor, ularni albatta yoritish kerak. Mashu mijozlar bilan munosabat topish yo'nalishida albatta shunaqa tadbirlar, men o'ylayman, kerak. Forumning ikkinchi kunida Digital Marketing Awards'da turli nominatsiyalar bo'yicha blogerlar hamda raqamli kontent mualliflari taqdirlanishdi. Xususan 2022 yilda eng tez rivojlangan raqamli bank nominatsiyasi bo'yicha Anorbank taqdirlandi. Kunlik xizmatlarimizdan foydalanadigan mijozlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Va albatta 2023 yil ham va undan keyingi davrlarda ham Anorbank tomonidan mijozlar uchun qulay, sodda va foydalanishi uchun oddiy bo'lgan xizmatlarni taklif qilishda davom etamiz. Toshkent Digital Marketing Forum 2023'da o'tgan yil sarhisobi bilan 54 ta nominatsiya bo'yicha brendlar, agentliklar va raqamli kontent mualliflari taqdirlanishdi. Bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi, lekin unutmang, bizni ijtimoiy tarmoqlarda Markaziy TV sahifasi orqali ham kuzatishingiz mumkin. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin, ko'rishguncha. Salomat bo'ling.